yaraqlagan uylaring chang bo'lsa ham siqilma, ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsa ham siqilma, tashvishlardan kunda bir jang bo'lsa ham siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Chaynayotgan noningni bolamga deb o'lasan, katta bo'lgach gap bilan bir siltasa so'lasan. Bino qo'yma, siylama, popalama, ko'rasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qariganda g'alvani ko'tara olmas yuraging, qani ota-onalar suyanchig'ing, tirgaging. Yotib qolsang, og'risang, kimga bo'lar keraging? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. G'amni olsang ko'nglingga, to'lib ketaverasan. Oftob urgan maysaday so'lib ketaverasan. Yuragingni changallab o'lib ketaverasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'zin boqqanin qolib, bolasin ham boqasan. Kuch quvvating borida hammasiga yoqasan. O'zing uchun bir bora chiqqanmisan, boqqasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Uylantir u bolangni, bo'lak qilgin uyini. O'zi tortsin ro'zg'orin, tashvishini, o'yini. Ko'rib tursang bo'lgani, sog'-salomat bo'yini. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ta'ma qilsang bir nonni, chimirlar qoshlar. Sensiz pishib yeylar, yog'liqqina oshlar. Yugurishar oldinga, og'rib qolsa boshlari. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Erini topganini o'ynab yerkan bir ayol, o'g'lini topganini o'ylab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida bu maqol. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mayli, mayli tushgan uyida yashnab yursin kelinlar, maqtab, alqab, duo qilib yayrab yursin kelinlar, qaynonamas onam deb sayrab yursin kelinlar. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yarab yurqagan uying kelinlarga qoladir. Sendan keyin kim bilar, ne qo'ylarga sonadir. Uyim, bolam, chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mehnat qilding, tinmading, yetganicha imkoning. O'zing uchun ham yasha, g'animatdir har oning. Tog'larga chiq, havo yut. Jon, jon, o'zingni joning. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'illarda qo'sh ulov, sen yurasan piyoda. O'zlardan oshmaydi moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'lsang bolalaring ham qabrgacha boradi. Aytchi unda sen bilan qaysi biri qoladi? Qiyomatda qay biri gunohingni oladi? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ko'ngling kimni xushlasa, o'sha bilan suhbat qil. Tikonlarga qarama, gulga qarab rohat qil. Asabingni qiynama, yuragingga shafqat qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Jufting uchun yasanib, ey ayol, hech tolmagin. Qarilikni bo'yningga aslo aslo olmagin. O'nta bolang bo'lsa ham erginangdan qolmagin. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Kunlar kelar, kunlar kelar injiq chol, birov kelmas yoningga. Shu ilmiliq kampiring oro kirar choningga. Shukr qil birga har soat, har oningga. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. To'rt pul topsang, yarmini keksalikka olib qo'y. Yig'ib eski nimchangni cho'ntagiga solib qo'y.
10 bola bir otani boqolmaydi bilib qo'y. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qo'ling ishda, lekin Robbanoda bo'lsin dil. G'ibat, hasrat gapni qo'y. Subhanalloh aytsin til. Bu dunyoni nonin yeb, u dunyoni ishin qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yaraqlagan uylaring chang bo'lsa ham siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsa ham siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ijtimoiy munosabatlar to'g'risidagi turkum suhbatimizni davom ettirar ekanmiz. Bugun yana bir muhim masala, hammamiz uchun eng zarur bo'lgan qo'ni-qo'shnilar bilan bo'ladigan munosabatlar haqida ham suhbatlashib qo'ymoqchimiz. Jamiyat bor ekanki, azizlar, hammamiz yolg'iz bir sahroda hech kimsiz, qo'shnisiz yashay olish imkoniyatimiz yo'q. Balki hammamiz bir mahallada yashaymiz. Mahallada qo'ni-qo'shnimiz bo'ladi. Ular bilan bola-chaqamiz birga o'sadi. Yaxshilik kunlarida, yomonlik kunlarida doim sherik bo'lamiz. Bir-birimizga guvoh bo'lamiz. Mana shunday qilib inoq ittifoqchilikda yashashligimiz lozim bo'ladi. Shunday ekan, har bir mu'min musulmon, ayniqsa musulmonlar yashaydigan, mu'minlar yashaydigan mahallada qo'ni-qo'shnilar nihoyatda emin-erkin, go'zal munosabatda yashamoqlari kerak. Biz azizlar ba'zan islom deganda faqatgina namoz o'qib qo'yishlik yoki bo'lmasa zakot, hajga borib qo'yishlik ana boring. Mana shularni o'zinigina tushunib qolishligimiz juda katta xato bo'lyapti. Bu bir ibodatlarning gultojisi azizlar. Lekin islom deganda, musulmonchilik deganda boshqa mana bunday ijtimoiy masalalarga ham yaxshiroq e'tibor berishimiz kerak. Ayniqsa hozirgi kunda qo'shnilar munosabatida bu juda ham zarur bo'lib qoldi. Bekorga payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam utlubur rafiqa qobla tariq va utlubul jar qobla dar demagan ekanlar. Ya'ni yo'lga chiqishdan oldin o'zingga bir yo'ldosh tanlagin, uy olishdan oldin qo'shni olgin degan ekanlar. Uydan oldin qo'shni olish kerak. Sizni qo'shningiz yaxshi bo'lsa, sizni aybingizni bekitadigan bo'ladi. Xursandchiligingizga sherik bo'ladi. Qo'shni sizga dalda bo'ladi. Lekin qadim-qadimdan bizda qo'shnilar mana shunday munosabatda bo'lgan azizlar. Hatto shu darajada inoq ittifoq bo'lganidan ba'zan ba'zi qo'shnilar devorlari orasiga bir-birinikiga darchalar qurishgan edi. Bir-birinikiga kirdi-chiqdilari bemalol bo'lgan, oilasini, bola-chaqasini ularga omonat qiladigan darajada qo'shnichilik munosabatlari tiklangan edi. Holbuki qo'shnichilik munosabatini Alloh Qur'onda ham alohida bayon etganini bilib, unga amal qilishga o'tishligimiz kerak. Nasta'izu billah va bil validayni ihsana va bidil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub was sahibi bil jambi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Sadaqallahu al-azim. Alloh taolo kimlarga yaxshilik qilishlikni bizga ta'limini berib, eng birinchi ota-onaga yaxshilik qilasan, keyin yaqin qarindoshga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilasan deb infoq ihson qiladiganlar qatoriga wal jaridil qurba yaqin qo'shni, wal jaril junub yon qo'shniga degan gapni qo'shib ketyapti. Yaqin qo'shnidan murod bu qarindosh qo'shni, yon qo'shnidan murod esa qarindosh bo'lmagan qo'shniga aytilar ekan. Shunday ekan, ulamolarimiz mana shundan kelib chiqib, qo'shnilarga yordam berishlik har bir mu'min musulmonni gardanidagi vazifasi ekanligini uqtirib o'tganlar. Oyisha onamizdan rivoyat qilgan ushbu hadisda shunday deydilar Rasulimiz alayhisolatu vasallam: "Mazala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu." Ya'ni Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga qo'shni haqida juda ko'p gapiraverganliklaridan Rasulimiz alayhissalotu vassalom o'ylanib qoptilarki, bir kuni vaqtiki kelib qo'shnilar ham bu qo'shnisi olamdan o'tsa xuddi farzandlari qatorida merosga sherik bo'lib qolarmikin, shunaqa buyruq ham kelarmikin deb o'ylanib qoldim dedilar.
Nima uchun? Chunki Jabroil alayhissalom juda ko'p gapirdilar qo'shnining haqqi haqida, qo'shnining rioyasi haqida. Shuning uchun ham Rasulimiz alayhissalot vasallam u qo'shnilarni har biriga yaxshilik qilishlik, ayniqsa uylari yaqin bo'lgan qo'shnilarga yanada e'tiborli bo'lishlikka targ'ib qilganlar. Jumladan yana Oyisha onamizdan bo'lgan hadisda aytadilarki, Rasulimiz alayhissalot vasallamdan so'radilar: "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, innali jarayni fa ila ayyihima uhdi?" dedi. Ya'ni meni ikkita qo'shnim bor, qaysi biriga hadiya qilay deganlarda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam javob berib aytdilarki, ila aqrabihima minki baban dedilar. Ya'ni Oyisha onamizga aytyaptilar, senga eshigi yaqiniga birinchi bo'lib yaxshilik qilasan, o'shinga hadiya berasan dedi. Ana o'shinga yaxshilik qilishlikni birinchi bo'lib boshlamoqlik kerak ekan. Hozirgi kunda qo'shnilar bilan munosabat juda ham jiddiylashib ketdi. Uzoqqa bormaylik, hammamiz o'zimizni mahallamizga qaraylikda azizlar. Mahallada bir-biri bilan gaplashmay yurgan qancha qo'shni bor. Bir-biriga hasad qilgan, bir-biriga ig'vo qilgan, bir-biriga tuhmat qilgan qancha-qancha holatlar bo'lyapti. Bu juda ham musulmon yashaydigan o'lkaga to'g'ri kelmaydigan narsa. Ba'zida shunday holatlar bo'ladiki, odamlar o'sha qo'shnisini yomonligidan to'yib ketib, uyini tashlab ketishlikka, boshqa joylarga, boshqa mahallalarga ko'chib ketishlikkacha borishyapti. Chunki har kuni bir xil g'alva bo'lsa, ayniqsa o'sha yosh go'daklarni orasiga tushib janjal qilishligi, ayollarni ko'chalarda ovoz chiqarib baqir-chaqir qilishliklari bu insonni juda ham qalbiga og'ir botadi. Abi Shurayx radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shunday dedilar: "Vallohi la yu'minu, vallohi la yu'minu, vallohi la yu'minu." Qasam bilan aytyaptilar, qarang, Allohga qasam ichib aytamanki, mu'min bo'lmaydi. Allohga qasam ichib aytamanki, mu'min bo'lmaydi. Allohga qasam ichib aytamanki, mu'min bo'lmaydi deb 3 marta qaytardilar. Shunda u yerda turganlar so'radilarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, kim mu'min bo'lmaydi deb aytayapsiz?" deyodilar. Payg'ambarimiz alayhi vasallam javob berib aytdilarki, "Allazi la ya'manu jaruhu biwa'iqahu" dedilar. Ya'ni kimiki qo'shnisi uni yomonligidan omonda bo'lmas ekan, ana o'sha odam mu'min bo'lmaydi dedilar. Qarang, agar qo'shni sizni yomonligingizdan omonda bo'lmas ekan, Xudo saqlasin azizlar, unda iymon mukammal bo'lmay qoladi. Iymonimiz mukammal bo'lishligi uchun qo'shnimiz bizni yomonligimizdan omonda bo'lmoqligi kerak ekan. U xoh ma'naviy yomonlik bo'lsin, unga g'ibat ig'vomizdan tortib boshqa yomonliklarga qadar o'zimizni ehtiyot qilmoqligimiz kerak. Yon qo'shni jon qo'shni deydi qadimdan xalqimiz. Yon qo'shnilarimiz ayniqsa bu qo'shni uchun hamma narsaga tayyor turishlik kerak. Lekin afsuski, hozir eng birinchi dushmanlik, eng birinchi g'ibat va ig'vo mana shu qo'shnichilikdan boshlanyapti. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu bir kuni bir qo'y so'ydilarda, qo'shnim Yahudiy, unga o'sha so'ygan qo'ydan hadiya olib chiqdinglarmi deb so'rovdilar. Ular hayron bo'lib, endi Yahudiy qo'shniga shunchalik e'tibor qilyapti deyodilar. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu javob berib aytdilarki, "Men payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni Jabroil alayhisalom menga qo'shni haqida juda ham ko'p gapirdilar. Qo'shni merosga sherik bo'lib qolarmikin deb o'ylanib qoldim" degan hadislarni eshitganman. Shuning uchun ham qo'shnim Yahudiy bo'lsa ham unda meni haqqi bor dedilar. Ulamolar azizlar, qo'shnilarda uchga bo'lar ekan. Qo'shnilar bor ekan sizda bitta haqqi bor, qo'shnilar bor ekan sizda ikkita haqqi bor, qo'shnilar bor ekan sizda uchta haqqi bor. Kim bu? Agar qo'shningiz sizni qarindoshingiz musulmon bo'lsa, uni sizda uchta haqqi bo'lar ekan. Ham qo'shnilik haqqi, ham qarindoshlik haqqi, ham musulmonlik haqqi bo'lar ekan. Agar qo'shningiz musulmon bo'lib qarindosh bo'lmasa, uni ikkita haqqi bo'lar ekan. Qo'shnilik haqqi va musulmonlik haqqi. Agar qo'shningiz qo'shni bo'lib musulmon bo'lmasa, uni bitta haqqi bo'lar ekan, u ham bo'lsa qo'shnilik haqqi. Agar musulmon odamni qo'shnisi g'ayri din bo'lsa ham, u qorni ochlikdan qiynalib o'lib qolsa, qodir bo'lgan qo'shni unga taom bermaganligi uchun qiyomatda javob berar ekan.
Ayniqsa bizlarda hozir qo'ni qo'shnilarga e'tibor berishlikda faqatgina sizga foydasi yetib turadigani, boy badavlati, hurmatligigina e'tibor qilamiz. Bu yomon narsa. Hattoki siz agar zakot bermoqchi bo'lsangiz, sadaqot bermoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib o'zingizni qarindoshingizdan oshgandan keyin qo'shningizdan boshlashingiz kerak. O'zingizni mahallangizda, o'zingizni qo'shningizda nochor bo'lib turib boshqa mahallaga borib ihson qilib bo'lmaydi ekan. Bir kishi kelib dedilar Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldiga, "Ya Rasululloh, meni qo'shnim juda qiynab yubordi" deb shikoyat qilganda Rasulimiz alayhissalotu vasallam unga qarab, "Idhab, fasbir, bor uyinga sabr qilgin" debdilar. 3-4 marta u odam kelaveribdi, "Ya Rasululloh, meni qo'shnim qiynavordi, hech undan omonligi yo'q" deganda shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Unaqa bo'ladigan bo'lsa, uyingdagi narsalaringni yo'lda o'rtasiga olib chiqib qo'yda, odamlarga qo'shnidan omon bo'lmasdan ketayotganingni bildir" dedi. Xuddi aytgan ishini qildilar. Shunda odamlar kelib, "Nima bo'ldi?" degandan keyin, "Shunaqa ketyapmiz" deyodilar. Odamlar, "Uni falon qilsin Alloh, uni Alloh falon qilsin" deb unga la'natlar ayta boshladi. Shunda hali qo'shnisi kelib, "Qaytgin, qaytib mendan yomonlik ko'rmasin" deb qaytardi deydilar Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda. Qarang, demak azizlar, agar qo'ni qo'shni munosabati buziladigan bo'lsa, o'shini isloh qilishlik yo'llarini qidirishimiz ham kerak ekan. Avvallari mahallamizda gapi o'tadigan, nasihat qiladigan oqsoqollarimiz bo'lardilar. O'sha hayvoniy onalarimiz bo'lardilar. Agar bir munosabat buzilsa, ular albatta o'rtaga tushib, ularni tarafkashlik qilmasdan ikkilalarini murosa qilib yarashtirardilar. Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni sahobalari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan bir kishi kelib urushib qoldi. O'rtada turib baqir chaqir qilib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni haqorat qilyotdi. Rasulimiz alayhissalom unga qarab kulib turdilar. Keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hayron bo'ldilarda, bu kishi ham javob qaytaruvdilar. Rasululloh xafa bo'lib ketib qoldilar. Shunda Abu Bakr Siddiq kelib aytdilarki, "Ya Rasululloh, u meni haqorat qilyotdi, indamasdan kulib turdilar. Men javob qaytaruvdim, xafa bo'lib ketdilar-a?" deyodilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytdilarki, "To'g'ri, u sizga baqir chaqir qilayotganda siz tomonda farishta, u tomonda shayton turuvdi. Siz javob qaytargandan keyin shayton siz tomoningizga o'tuvdi, men shaytonni oldida turmayman deb ketdim" dedilar. Demak bu shaytonda ish ekan. Sabrli bo'lishimiz, andishali bo'lishimiz, qo'shnimizni haqida yaxshi duo qilib tursak, inshaalloh unga insof berar. Juda bo'lmaydigan bo'lsa, murosa yo'lini tanlab, qidirib, biror bir insonlarni o'rtaga qo'yib, murosa qilishlik yo'lini topishimiz kerak. Umuman musulmonlar yashayotgan jamiyatda har bir mu'min musulmon